Qorasaroy filialimiz ochilish munosabati bilan faqatgina Farhadskiy va Qorasaroy filialimizda qo'limdagi kichkina va katta razmerlardagi oq koftalarimizni bor yo'g'i 19 ming so'mdan aksiyada xarid qilsanglar bo'ladi. Faqatgina qizlarimiz uchun emas, o'g'il bolalarimiz uchun ham rubashkalarimizdan 19 ming so'mdan xarid qilasizlar. Klassический shimlarimizdan ham ikki xil rangda 19 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Bu hali hammasi emas. Hozir ketadigan narximni eshitsanglar, aniq shokka tushasizlar. Bor yo'g'i 10 ming so'mdan qizlarimiz uchun xohlasanglar kalta, xohlasanglar uzun modelda yubkalarimizdan xarid qilsanglar bo'ladi. 19 ming so'mdan bo'lsa, o'g'il qizlarimiz uchun ikki xil rangda nimchalarimizdan ham xarid qilsanglar bo'ladi. Xullas, shu hammanglar bilgan maktab uchun koftalarimizni qizlarimizga 19 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Kichkina razmerdan tortib 15-16 yoshgacha bo'lgan qizlarimiz uchun bor. Bir xil qolib ketgan modelda qilmayapmiz, ko'rishingiz mumkin, modellar juda ham ko'p, hamma razmerlari bor. Ochilish munosabati bilan bo'lganligi uchun hamma narsa shunaqa arzon narxlarda. Qizlarimiz uchun ko'k, qora yubkalarimizdan ham 10 ming so'mdan aksiyada xarid qilsanglar bo'ladi. Ularning razmerlari 6 yoshdan boshlab 15-16 yoshgacha bor, katta razmerlari ham bor. Va o'sha hammanglar bilgan maktabga ikki xil modelda qiz o'g'illarimiz uchun nimchalarimiz. Ranglari ham ikki xil, razmerlari bo'lsa 6 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolajonlarimiz uchun to'g'ri keladi. O'g'il bolalarimiz uchun oq rubashkalarimizni ikki xil modelda, narxi bo'lsa 19 ming so'm. Razmeri 7 yoshdan 15 yoshgacha. Undan tashqari 7 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolajonlarimiz uchun klassik shimlarimizni ham 19 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Ushbu narxida faqat 5 kun yangi ochilayotgan Qorasaroy va Farhadskiy filiallarimizdan xarid qilsanglar bo'ladi.